Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha piyoda safarimiz bu 6-chi kuni va hozir yo'limizdan chiqqan obunachilarimizga ingliz tilida o'zbek xalq maqollarini beramiz va to'g'ri javob bera olganga ajoyib sovg'amiz bor. Ketdi. Ingliz tilini bilasanmi yo? Shoshgan sichqon sizga tushadi. Ingliz tilida qanaqa bo'ladi? Milk, come to, fast. Sichqonlar. O'yle. Tommy, Jerry. Ketdi. Come to milk. Voy. So'zni tuzilishida xato qildingiz-da. Nima urinishingiz kerak endi? Shoshgan sichqon sizga tushadi. Ingliz tilida qanaqa bo'ladi? Bilmaysizmi? Yo'q, qurisi bilmadim aka. Chunki ingliz endi boshladim. Ingliz tilini o'rganishni aynan Cambridge o'quv markaziga borib o'rganishni tavsiya qilgan bo'lardim. Sababini aytaman. Chunki Cambridge o'quv markazida o'qib, maxsus sertifikatini olsangiz, bo'ldi, boshqa ingliz tilidan hech qanday imtihonni topshirmasdan universitetlarga kira olasiz. Singapurski, PGP, IT Park, Turin va boshqa universitetlarga xullas kira olasiz. Mana o'zi Baxtakor tumaniga ham yetib keldik, lekin hech kim hali ham ingliz tilida gapira oladigan odam topolmadi. Qilib bugun kunning oxirigacha topsak bo'ldi. Kilometr ketidan kilometr yurib, hamma kelgan obunachilarimizga ingliz tilini bilishadimi yoki yo'q so'rab boravurdik. Ingliz tilini biladiganlar bormi? Yo'q. Bilmaysizmi? My name is Akbarjon. Siz bilasizmi? My name is Rojidan. Bo'ldimi? Bo'ldi aka. Siz zamonadik. Bironta odam bilmasa, o'rtoqli ingliz tilini o'rganinglar, bu hayotingizda muvaffaqiyatli bo'lish uchun juda ham muhim. Tekin pishloq faqat uzoqda bo'ladi. Free cheese, only free cheese, free cheese. Yordam beraman. Tedan keladi. To'rtta harf atiga. Tedan, tedan, tedan. Oxirgi harfi P, ikkita harf o'rtada qoldi. Trap nima? Free cheese is only in trap. Baraklar, to'r topdingiz. Tabriklayman. To'r topganingiz uchun mana mana sizga 100 ming so'm. Buni olishingiz mumkin yoki mana shu video chiqqandan keyin 24 soat ichida har bitta yig'gan like'iga 10 so'mdan berishim mumkin. Qaysi birini tanlaysiz? Har bir like uchun 10 so'mdan. 100 ming so'm hozir olmaysizmi? Bo'ldi, mafiya, sizlar hozir har bitta shu videoga bosgan like'inglar Shohjahonga 10 so'mdan beradi. Qani ko'ramiz, nechi pul ishlayotganlar. Alloh quvvatlasin degan umiddaman.